Odamlar beva ayolni faqatgina ko'zi yoshli qurbon sifatida ko'rishga o'rganishgan. Ular men kabi ayollarning yelkasiga tosh osib, endi sening hayoting tugadi, faqat bolalaring uchun yashaysan degan hukmni o'qishadi. Lekin qachonlardir muzlab qolgan ayollik qalbimni o'sha zahargardon hovlidagi zulmat orasida kutilmagan bir begona harorat yondirib yuborishini bilganimda edi. Sizga bugun qanday qilib azobdan emas, sevish va sevilish baxtidan nafasi tiqilgan ayolning iqrorini so'zlab beraman. Assalomu alaykum. Agar hayotimning sahifalarini varaqlasam, faqat qora va kulrang ranglarni ko'rardim. Bitta hovlida yashaymiz, lekin ikkita butunlay qarama-qarshi dunyo. Turmush o'rtog'im yoshligimizdayoq o'tkir xastalik tufayli olamdan o'tdilar. 4 yil, naq 4 yil ularning to'shaklari atrofida parvona bo'ldim. Yoshligim, go'zalligim shu 4 devor orasida so'nib bordi. Lekin nolimasdim. Chunki eri bor ayolning qadoni bor deydilar. U kishi yotib qolgan bo'lsalar ham, uydagi barcha malomatlardan, ko'chadagi pastkash kimsalarning ilmoqli gap-so'zlaridan meni asrab turuvchi ko'rinmas qalqonim edilar. U kishi ketdilar. Hovli huvillab mening ustimda qora bulutlar yig'ila boshladi. Yonimizda shu hovlining bir chetida ovsinim yashaydi. Uning eri, ya'ni mening qaynim. Xudo kechirsin, uni erkak deb atashga odamning tili bormaydi. Har kuni tong sahardan ichib, sudralib, ko'chaning changiga belanib keladi. Ovsinim bechora uning dastidan bezigan, har tun devor ortidan uning dod-faryodi, erining so'kinishlari eshitilib turadi. Shu yer yutmagur, yo odam bo'lmadi, yo o'lib qutulmadim deb faryod qiladi bechora. Avvallari chidayolmay bolalarimni oldim-u, ota hovlimga bosh olib ketkim keldi. Lekin bilasizmi? Qiz bola uchun ota-ona o'tgandan keyin o'z tug'ilib o'sgan uyi ham yod bo'lib qolarkan. Ukam yomon emas, kelin ham ko'ngilchan, mayli bizni sig'dirar. Qizlarimni ham uzatarman. Lekin ikkita norasida o'g'limni kimning uyiga sig'diraman? Kimning uyidan uylantiraman? Ertaga bularning tayini yo'q, sarson bo'lib yurgan yetimlar deyishmaydimi? Ilojim qolmadi. Tishimni tishimga bosib, shu zahargardon hovlida qolishga, taqdirning zarbalariga ko'kragimni tutib berishga majbur bo'ldim. Yillar o'tdi. Kunlarim mahallada, qo'ni-qo'shnilarning to'y-ma'rakalarida idish yuvish, qozon qaynatish bilan o'tardi. Qo'llarim qabardi, yuzimda ajinlar paydo bo'ldi. Katta o'g'limni bitta ustaga, kichigini novvoyxonaga shogirdlikka berdim. Faqat jismim tirik edi, ruhim esa allaqachon o'sha mozorda erimning yonida qolib ketgandek edi. Menga muhabbat, ehtiros, ayollik baxti degan narsalar ertakdek bo'lib tuyulardi. Men atigi 35 yoshda o'z-o'zimni tiriklayin ko'mib bo'lgandim. Bir kuni kechqurun qizim bilan qo'shni mahalladagi to'ydan uyga juda charchab qaytdik. Hovli jimjit. Faqat so'rining ustida qaynim yotardi. Uni ko'rishim bilanoq ichimdan sovuq ter chiqib ketdi. U ichmagan, lekin ko'zlari qandaydir qon quyqasiga to'lib, g'alati yaraqlab turardi. Biz boshimizni egib salom berdik-da, tezroq o'z hujramizga kirib ketishga urindik. "Voy kelin, bir piyola choy damlab chiqmaysizmi?" dedi u bo'g'iq, yopishqoq ovoz bilan. Qizim darhol choy damlab, to'ydan ortib kelgan ikkita kulcha nonni ko'tarib uning oldiga chiqdi. Men deraza ortidan qarab turardim. "Onangni chaqir. Gapim bor", dedi u qizimga o'qrayib. Qizim qo'rqib ketib, yugurib yonimga kirdi. "Oyi, amakim sizni so'rayaptilar", dedi qaltirab. Yuragim qinidan chiqqudek bo'ldi. Nima demoqchi o'zi? Asta-sekin ming bir hadik bilan eshikni ochib, so'ri yoniga bordim. Qizim ham etagimga mahkam yopishib oldi. "Tinchlikmi, qaynog'i? Nima gapingiz bor edi?" dedim yerga qarab. U avval qizimga, keyin menga boshdan oyoq suq bilan tikilib chiqdi. Bu qarash erkak kishining ayolga qaraydigan iflos, hayvoniylik yashiringan qarashi edi. Men o'zimni himoyasiz bir o'ljadek his qildim. "Qizingni ichkariga kirit. Kattalar gaplashadigan gap bor", dedi u tishlari orasidan. Qizim yonimda turadi. "Nima gapingiz bo'lsa gapiravering", dedim ovozimni balandroq qilib, o'zimni dadil tutishga urinib.
lekin tizzalarim qaltirardi. U o'rnidan irg'ib turib bizga yaqinlashdi. Undan kelayotgan sasib ketgan alkogol va ter hidi ko'nglimni aynitib yubordi. Ko'chada senga xaridor ko'payibdi, kelin. Eshitishimcha o'zini olib qochyapti ekan. Yoshsan, hali qoning issiq. Bir umr shunday qovjirab o'tib ketmoqchimisan? Bo'ldi qiling deb baqirib yubordim men. Tishlarim g'ichirlab ketdi. Uyalmaysizmi shu gaplarni gapirgani? Erga tegamanmi, yo'qmi, bu mening ishim. Akangizning arvohidan, Xudodan qo'rqing. Ey, jinnilik qilma, u to'satdan mening bilagimdan changallab oldi. Uning barmoqlari shunday qattiq ediki, suyaklarim sinib ketay dedi. Men seni ko'chaga tashlab qo'ymayman. O'g'lim yo'q. Menga xotin bo'lasan, menga o'g'il tug'ib berasan. Nikoh o'qitib olaman. Miyamda go'yoki chaqmoq chaqdi. Men unga xotin, akasining bevasi, o'z o'rtoqlarining singlisidek bo'lib qolgan ayola va qizimning ko'z o'ngida. Ichimdagi qo'rquv o'rnini bir lahzada mudhish, hayvoniy nafrat egalladi. Bor kuchim bilan uni siltab tashladim. Agar sening yuzingga qarab yashagandan ko'ra, o'zimni shu hovlidagi quduqqa tashlab o'lganim 1000 marta afzal. Ovozini o'chir. Men hozir qaynotamni chaqiraman deb yig'lab yubordimda, qizimni ko'tarib oshxonaga yugurdim. Ortimdan uning bu hovli menikiyam. O'zingni ham, yetimlaringni ham ko'chaga itqitib yuboraman degan bo'kirishi eshitilib qoldi. Men qo'limga pichoq ushlab, qorong'u oshxonada qizimni bag'rimga bosib, dod solib yig'lardim. Xudoyim, nega meni qilib yaratmading? Nega bunchalik ojizman? deya o'zimga la'natlar o'qirdim. Qaynotam kelib, o'sha kuni katta to'polon qildi. Uni so'kdi, uydan haydab soldi. Yana bir marta shu yetimlarni yig'latsang, oq qildim seni deb hayqirdi bechora chol. Qaynim dumini qisib ko'chaga chiqib ketdi. Lekin bu olifning faqat yuzasi o'chganini, cho'g'i hali ham yonib turganini men ich-ichimdan sezib turardim. Bu voqeadan keyin men xuddi tikan ustida yashay boshladim. Har bir tunim hadik bilan o'tardi. Hatto eshigimga qo'shimcha qulf ham o'rnatib oldim. Qaynim menga o'qrayib qarar, lekin ochiqchasiga yopishishga yuragi betlamasdi. Kunlar isib, yoz fasli boshlangan paytlar edi. Bolalarimning ishi yurishib, o'g'lim ishlayotgan ustaxonaning egasi, usta Anvar yordam tariqasida o'g'lim orqali ro'zg'orimizga qarab turadigan bo'ldi. Anvar aka yoshi 40lardan oshgan, bo'ydor, o'ta salobatli va kamgap odam edi. Men uni 2-3 marta ustaxonaga o'g'limga ovqat olib borganda ko'rgandim. Uning ko'zlarida shunday bir teranlik, shunday og'ir bir viqor bor ediki, erkak kishining asl mohiyati qanday bo'lishi kerakligini uning har bir harakatidan ko'rish mumkin edi. Bir kuni kechqurun. Havo dim, uydagilar hammalari uxlab qolishgan. Men hovli etagidagi anhor bo'yida suv izlab xayolga botib o'tirardim. Eshik qiya ochiq edi. To'satdan hovli tashqarisida, darvoza oldida o'sha Anvar akaning mashinasi to'xtadi. U mashinadan tushib, qiya ochiq eshikdan meni ko'rdi. Meni mudhish, g'amgin holatda, oqarib ketgan yuz bilan ko'rdi. U ruxsat so'rab sekin ichkariga kirdi. Assalomu alaykum, singlim. O'g'lingiz asboblarni unutib qoldiribdi, shuni tashlab o'tayotgandim, dedi u o'zining qalin, titratuvchi ovozi bilan. Men shoshib o'rnimdan turdim. Ro'molim sirg'alib tushdi. Rahmat, aka. Charchagansiz, kiring, choy ichib keting, dedim qo'limdagi piyolani qaltirab ushlab. Uning oldida nega men doim shunday sarosima tushib qolishimni o'zim ham bilmasdim. U indamaygina hovli o'rtasidagi eski kursiga o'tirdi. O'sha tunda oydin yorug'ida u menga shunday bir qaradiki, bu avvalgi qaynimning iflos qarashiga umuman o'xshamasdi. Bu qarashda toza mehr, kuchli himoya va minglab so'zlanmagan ehtiros yashiringan edi. Nega bunchalik charchagansiz? Nega ko'zlaringizda doim yosh qotib qolgan, deb so'radi u to'satdan. Bu kutilmagan, o'ta shaxsiy savoldan yuragim shulq etib ketdi. Yillar davomida hech kim mendan qandaysan deb so'ramagandi. O'zimni tuta olmadim. Ko'zimdan shashqator yosh quyildi. U jimjitgina mening yig'lashimni eshitdi.
Men unga hamma narsani, hayotimdagi azoblarni, qaynimning qilgan iflosliklarini, hammasini aytib berdim. Uning yuzi bir lahzada o'zgardi. Jag'lari tutashib, mushtlari tugildi. O'rnidan turib mening yonimga keldi. Uning issiq baquvvat nafasi yuzimga urildi. U qo'llarini mening titrayotgan yelkalarimga qo'ydi. Boshqa hech qachon yig'lamaysiz. Eshitdingizmi? Boshqa hech kim, shu hovlidagi hech bir chiyabo'ri sizga qo'lini tekkiza olmaydi. Men bor ekanman, sizning sochingizning bir tolasiga ham ziyon yetmaydi, dedi u shunday qat'iy va ehtiros bilan. O'sha lahzada uning katta, issiq kaftlari yelkamdan ohista o'tib, barmoqlarimni siqdi. Tanadan tok o'tgandek bo'ldi. Yillar davomida muzlab, qotib qolgan ayollik vujudimda vulqon uyg'ondi. Men yig'lashdan to'xtab, ko'zlarimni unga qadadim. Uning qop-qora ko'zlarida faqat rahm-shafqat emas, kuchli erkakcha muhabbat yonib turardi. U qo'lini sekin mening yuzimga olib bordi, yanoqlarimdagi yoshni artdi. Uning bu qat'iy, ammo shu qadar nafis teginishidan nafasim tiqilib qoldi. Men bir so'z deya olmadim. O'zimni shunday himoyalangan, shunday kerakli ayoldek his qildimki, shu yerdan turib butun dunyoga baqirgim keldi. Shu kechadan keyin mening hayotim butunlay izdan chiqdi. Yo'q, to'g'rirog'i, ilk bor o'z iziga tushdi. Anvar aka bizning himoyachimizga aylandi. U tez-tez bizning xabarimizni oladigan bo'ldi. U ostonadan qadam qo'yishi bilanoq hovlini bir xotirjamlik qamrab olardi. Qaynim uni ko'rganda qaltirab uyga kirib yashirinadigan bo'ldi. Chunki Anvar akaning bitta nigohi uni yeb qo'yishga yetardi. Lekin buning ortida hech kim bilmaydigan katta sirimiz yashirin edi. Har safar u kelganda, bizning nigohlarimiz to'qnashganda, oramizda minglab chaqmoqlar chaqardi. Biz go'yoki gapirmasdan ham bir-birimizni tushunardik. Bir kuni yomg'ir savalab yog'ayotgan kechada u meni o'zining mashinasi yonida to'xtatdi. Hamma joy qorong'u. Faqat yomg'ir ovozi. U ehtiros bilan meni o'zining og'ushiga tortdi. Men seni o'zim bilan olib ketaman. Bu iflos hovlida qolishingga boshqa yo'l qo'ymayman. Sen menga keraksan. Butun vujuding, ruhing bilan keraksan, deb shivirladi u qulog'imga. Uning lablari bo'ynimga tekkanda men tamoman erib ketdim. Barcha qo'rquvlarim, barcha odamlarning gap so'zlari, uyat, andisha, hammasi yomg'ir bilan yuvilib ketdi. Miyamda faqat bitta narsa charx urardi: men ayolman. Va nihoyat men tirikman. U mening barmoqlarimdan qattiq quchib, peshonamdan yuzimni, lablarimni silardi. Uning har bir nafasi men uchun shu paytgacha bo'lgan barcha azoblarimning badali edi. Men shunchaki uning ko'kragiga bosh qo'yib, o'z jonimni, butun qismatimni uning baquvvat qo'llariga topshirdim. Bilasizmi? Hayot qanchalik ayovsiz va qorong'u bo'lmasin, qachondir baribir tong otadi. Men endi o'sha boshini ekkan, qaynisidan qaltirab yashaydigan bechora beva ayol emasman. Men sevilgan, himoyalangan va o'zida bahorni kashf etgan baxtli bir insonman. Anvar aka men va bolalarim uchun shahardan kichkina, ammo tinchgina hovli oldi. Tez orada biz u yerdan butunlay ko'chib ketamiz. Odamlar nima desa deyaversin. O'g'illari bo'yi yetganda tekkir deyishsa ham roziman. Lekin men bilaman. Sevish va chin dildan ehtiros bilan sevilish uchun ayol kishiga na yosh, na taqdir to'sqinlik qila olmaydi. Asosiysi, yuragingizda o'sha haroratni uyg'ota oladigan va sizni hamma narsadan himoya qila oladigan haqiqiy erkak topilsa bas.